Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston florasidagi turlar soni yana bittaga ortdi. Bu yurtimiz hududida so'nggi 80 yilda ilk bor aniqlangan ayiqtovon turkumiga kiruvchi yangi tur hisoblanadi. Ushbu noyob tur O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Botanika instituti olimlari tomonidan topildi. Bu haqda Fanlar Akademiyasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Muxbirimiz ushbu yangi o'simlik turi ustida o'tkazilgan ekologik, morfologik va molekulyar tadqiqotlarning dastlabki natijalari xususida soha xodimlari bilan uchrashib, atroflicha ma'lumot olishga muvaffaq bo'ldi. O'zbekiston flora olamining ayiqtovon turkumiga kiruvchi o'simlikning oxirgi namunasi 1941-yilda aniqlangan edi. Mana oradan shuncha yillar o'tib, Botanika instituti olimlari tomonidan Surxondaryo viloyatining Boysun tog'i etaklaridan mana shunday ayiqtovon turkumiga kiruvchi yana bitta o'simlik turi topildi. Uning bo'yi unchalik baland bo'lmaydi, 15-20 santimetr atrofida va gullarining rangi sariq rangda. Ko'rinish jihatdan bir qaraganda mazkur o'simlik sedanani eslatadi. Shuning uchun ham olimlar uni dorivor xususiyatga egadir deya taxmin qilishmoqda. Qayd etilishicha, bu yangi o'simlik turi ko'p yillik bo'lib, gullaydi va meva tugadi. Urug'lari ham xuddi sedananiki kabi qora mayda ko'rinishda bo'ladi. Mazkur ayiq tovondoshlar oilasiga mansub o'simlik ustozimiz akademik Komiljon Sharofiddin Tojibayev, ya'ni Ranunculus Tojibayev deb nom qo'yildi. Boshqa turdoshlarga nisbatan kamroq arealda tarqalganligi hamda dengiz sathidan 2500 metrdan baland mintaqada, ya'ni qorli cho'qqilarimizda qorlar erishi bilan birgalikda o'sishi o'simlikning o'ziga xos xususiyati. Undan tashqari, turkumning deyarli barcha vakillari dorivorlik xususiyatlari mavjud bo'lib, mazkur turni ham o'ziga xos bo'lgan dorivorlik xususiyatlari yo'q deya olmaymiz. Sababi misol tariqasida aytadigan bo'lsak, o'sha ayiq tomondoshlar oilasiga mansub mana sedana o'simligi bor. Shu o'simlikni juda turdoshi bo'lmasa ham turkumdosh hisoblanadi. Bu hozirgi kunda xalq orasida juda ham mashhur bo'lib, shifobaxsh xususiyatlarga ega bo'lgan dorilar ishlab chiqarilmoqda. Bu ham sedanaga o'xshash xususiyatlari yo'q deya olmaymiz. Sababi bitta oilaga mansub o'simliklar hisoblanadi. Ma'lum qilinishicha, qisqa fursat ichida mazkur o'simlikka mahalliy hamda xorijiy mutaxassislar tomonidan katta qiziqish bildirilmoqda. Bu esa O'zbekiston florasida ekologik, morfologik va molekulyar tadqiqotlar o'tkazish yangi bosqichga ko'tarilayotganidan darak beradi. Tadqiqotlarimizning natijalari Yevropada chop etiladigan nufuzli Phytotaxis jurnalida chop etildi. Va ayiqtovon turkumi bilan shug'ullanuvchi bir qator olimlardan bizga yangi takliflar kelib tushmoqda. Jumladan bu turni O'zbekiston florasida tutgan o'rni, bu turni keyinchalik geografiyasi, ekologiyasi, uning kimyoviy tarkibini o'rganishga bo'lgan qiziqishlar ortib borayotganligini biz hamkasblarimizning qiziqishlaridan ko'rib turibmiz. Oxirgi 5 yil davomida biz 10 dan ortiq o'simlik turlarini kashf etdik. Buni butun jahon hamjamiyatiga taqdim etdik. Bularning barchasi nufuzli xalqaro jurnallarda chop etildi. Har qanday tabiiy boyliklar singari o'simliklar ham shu mamlakatning, millatning boyligi hisoblanadi. Biz aynan institut mana shu boylikning oddiy qilib aytganda hisob-kitobi bilan, kadastr bilan shug'ullanamiz. Shu kungacha O'zbekistonning flora olamida 4,5 mingga yaqin o'simlik turi aniqlangan bo'lsa, endi ular safi tobora ortib bormoqda. Bunga olimlar molekulyar tadqiqotlar o'tkazish institutning o'zida tashkil qilinayotganligi bilan izohlashmoqda. Ayiqtovon turkumiga kiruvchi mazkur o'simlikdan tashqari yana piyozdoshlar, nargizdoshlar turkumiga mansub yangi o'simlik turlari ham aniqlanganligi ma'lum qilindi. Bu bo'yicha hozirda ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Shahribon Hojiyev va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.